Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Hozir biz mana Xitoyda chegarada turibmiz. Ushbu siz ko'rib turgan avtomobillar Arcfox Cavalier S. Shu mashinalarimiz 10-15 kunda nasib bo'lsa O'zbekistonga yetib boradi hamda shot spravka orqali sotiladi. Ko'pchiligingiz bilasiz, yil oxiriga kelib Xitoyda ko'p zavodlar mashinalarni tezroq sotish maqsadida arzonroq berishadi. Shu mashinalar bizga arzonga tushgan sababidan hozirda $24,000 dan sotilayotgan ushbu mashinalar uchun oldindan to'lov qilgan mijozlarimizga biz ham $2,000 dan chegirma bermoqchimiz. Ya'ni shu mashinani siz $22,000 evaziga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Avtomobillar barchasi 2025-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'pchilik Xitoyga borib kelgan mijozlarimiz yaxshi bilishadi. Arcfox brendi Xitoyda eng aqlli elektromobillar qatorida yuqori o'rinlarda turadi. Shaxsan o'zim ham Xitoyda haydovchisiz taksi avtomobillarini faqat Arcfox deb bilaman. Mabodo siz shu sohada boshqa brendlarni bilsangiz, izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Bu avtomobillarga xuddi BYD-nikidaqa litiy temir fosfat akkumulyatorlar ishlatiladi. Bitta to'liq zaryad bilan 500 km gacha yuradi va zaryad olish tezligi BYD E2 hamda Honda EQ5 modellariga qaraganda tezroq hisoblanadi. Bu mashinalarimiz hozir ikki xil rangda sotuvda mavjud, oq va moviy ranglarda. Salonini ham ko'rishingiz mumkin. Keng, shunaqa yoqimli oq rangdagi koja bilan ishlangan. Avtomobil oilaviy foydalanishingiz uchun qulay. Shu bilan birgalikda taksichi akalarimiz uchun ham juda ham zo'r variant. Ushbu avtomobillarimiz soni cheklangan. Xarid qilish uchun shoshilib qoling. Sizni Green Energy avtosalonimizda kutib qolamiz.